Har qanaqa klizmayu har qanaqa nimalarga yugurib yurmasinlar. Chopib bachamni davolayman, nabiramni davolayman man yolg'on gapirayotganim yo'q. Mani yoshim 75da. Endi to'g'ri gap, bu dunyodan u dunyo mani yaqin. Man birovlarga foydam tegsin, shular ular manga ishonsin, shunga haqiqatdan ham shuni foydasi bor ekanligini, shu dorini. Men yolg'on Haqiqatdan gapirmayman. natijasini Gapirmayman. ko'rganingiz uchun. Birovni qarg'ishini ham olishini xohlamayman. Chunki u dunyoda man javob berishim ham bor. Yolg'on gapirsam, to'g'ri gap. Ana shu dorini olinglar, shuni ichiringlar. Buni katta foydasi bor. Nechta banka ichirdingiz? Hozircha bir bankani ichirtirdim. Bitta bankada уже shuncha natija. Ha. Nechta olgansiz o'zi? Uchta oldim man. Uchta olgansiz. Uchta oldim, hali ikkitasi turibdi. Endi tagiga bir ozgina qolgan. Uni ham ichirsak agar, ana keyingi kundan keyin yana qolganini olib ichira boshlaymiz. Ichish qanaqa? Bemalol ichyaptimi? Ichyapti, bemalol.